Bilyonsan qo dehqonchiliklarmi shu haliga? Yo'q, hali yo'q. Yo'q, to'xtab turing. O'ylansan dehqonchilik nima deganimiz? Hozir dehqon deb yozib qo'yib bizga. Hozir nima ish qilyapsiz? Dehqonmisiz, kimsiz o'zi? Hozir uy bekasiman hozir. Uy bekasi? Uy bekasi ayol bo'ladi, bola. Bek, bek. Ha, to'xta. Bek, bek. Ha, to'xta. Uyda bek nima kerak? Ukam qorovulding?